Yevropaning o'xshash bo'lmagan davlatlarda yashayotgan yuzlagan Uyg'ur va Tibet Janvadiki Birlashgan Davlatlar Tashkiloti binosining oldida Xitoyga qarshi namoyish o'tkazdi. Dunyoning har qaysi joylaridagi kishilik huquq tajovuzchiliklari muzokara qilinadigan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining 42-chi navbatdagi yig'ini davom qilayotgan paytda Janva Xitoyga qarshi namoyishlar sahna bo'ldi. Taratqulaning diqqatini tortgan namoyishda Sharq Turkiston va Tibetki mustaqillik Uyg'urlarga qarshi qirg'inchilik to'xtatilsin, yashasin Sharq Turkiston degandek shiorlar to'landi. Sibiriya armiyasiga qorallik odamsiz ayroplan setib bergandan keyin oldingi kuni Xitoy saqchilari Sibiriyaning poytaxti Belgradda Xitoy sayohatchilarga yordam berish uchun chorlashga qatnashdi. Beijingning Balqon yarim orildagi ta'sirining eshishi g'arbdagi ittifoqdoshlarining endisini qo'zg'amoqda. Xitoyning Xubey o'lkasidan kelgan saqchilar, Xitoy sayohatchilar va bir balvoq bir yo'l qurilishi doirasida bu davlatga kelgan ishchilarga yordam berish uchun Belgrad ko'chalarida chorlashga qatnashdi. Tunji kundagi chorlash uchun ko'zlagan marosimda so'z qilgan Sibiriya ichki ishlar ministri Stefanovich bu yil Xitoy sayohatchilari sonining 40% eshishini mo'ljallayotganligini tilga olib, bu harakatning ahamiyatini ta'kidladi. Shuning bilan birga Novi Sad va Semidro shaharlarida mo'pat yaqinida o'rtaq chorlash boshlanganligini uqtirdi. Misrda xalq yana ko'chalarga chiqdi. Misrda chiriklish bilan ayiblangan harbiy o'zgarish bilan taxtga chiqqan Sisiga qarshi namoyish chaqirig'i qilingandan keyin xalq Qohiradagi Tahrir maydoniga yig'ilib namoyish boshlandi. Soqchilarning namoyishchilarni qo'lga olish bilan birga atrofdagi do'konlarni taqqizayotganligi ma'lum. Namoyishlarni tashkillagan Muhammad Ali silliq uchurlarni yollab, buning tunji qadam ekanligini davomli qilinadiganligi bildirildi. U mudofaa ministrligini chaqiriq qilib, Sisini qo'lga olinglar dedi. Uning bu chaqiriqi armiyada Sisi qarshi kuchlar bor ekanligi haqidagi qarashlarni kuchaytirdi. Amerika Iran davlatlik bankisini embargo tizimiga kirgizdi. Prezident Donald Trump harbiy tanlash haqida Amerikaning har vaqt tayyorlik ichida ekanligini aytdi. Trump Iranning amaliyotda besh pulsiz ekanligini tilga oldi va aslida masalani hal qilish oson, qilishga tegishli bo'lgan birdan-bir ish terrorlikdan yo'lini ayirish dedi. Iran Markaziy bankining boshlig'i Abdunasir Immati Amerikaning yangi e'lon qilgan embargo tizimligi haqida Markaziy bankiga yangidan embargo yurgizishi Amerikaning Iranga besim tushirish masalasida qo'lining quruq ekanligini ko'rsatdi dedi. Rossiya, Xitoy va Hindiston qatorliq kuchli armiyasi bor bo'lgan davlatlar qatnashgan markaz 2019 nomli harbiy manevrda Iskandar M nomli ballistik boshqariladigan bomba ishlatildi. Yuqori harakat va manevr iqtidoriga ega bo'lgan Iskandar M nomli boshqariladigan bombalar faqat 20 minut ichida ishlatishga tayyor holatga keldi. Musofasi 500 km bo'lgan bu sistema Amerika bilan Sovet Ittifoqi orasida 1987-yil imzolangan o'tir manzilli yadro qurollar kelishimidan keyin ishlatilishdan to'xtatilgan OKA OTR 23 sistemalarining o'rnini olgan edi.